Bu yerde doğru cevaptan taşkarı, kulgili cevap ham hisob. Tamam bilmedim ben. Katolikman da. Uzumdan de öldüremiydi. Fakat yine ortamda. Zıhıge değil mi onkul? Bize de diktatura. Kaçan namzı halkın fikirge kulak soladıken böyle. Hiç siz kolun bakansız. İyi bakansız. Erkek kişi ayolların külüğünü kim bu? Oynardı şu payette. Bana şu payette. Erkek kişi ayolların kimini kim oynayken bak? Estağfurullah karayın ki işine. Alo. Yemekler hazırlar bir yorosu mu? Ayol kişi kalbi ne? Ayol ki zelin. Aşık kılıçmını tık tık tık. Sizde ballar sirop olsa mandan oğlum ne kılasın? Şark. Barchaga salom, barchaga salom do'stlar. Bu IQ show O'zbekistondagi ilk intellektual hamda kulgili show. Boshqacha qilib aytganda, kulgili intellektual show IQ. Boshqa intellektual ko'rsatuvlardan farqli ravishda bizda to'g'ri javobdan tashqari kulgili javob ham hisob. Bugungi ishtirokchilarimizni tanishtirib o'taman. Ma'mur Xolmedov, qarsaklaringiz. Ajoyib inson, aktyor, qiziqchi va shunchaki dilbar shaxs. Dilbar shaxs. Albatta. Normal bu lug'aviymi gap bu? To'g'rimi? Lug'avi. Lug'avi gap. Da. Latofatli yigit ham. Hamda latofat so'zidan maksimal uzoq bo'lgan shaxs Islom Karimov janoblari. Ajoyib Viner, qiziqchi, boshlovchi hamda yaqinda sochini iktirgan. Bunga ham qarsak ichalinglar, biriga to'p kurlar. Yani. Qo'shiq aytsam bu, mana shu qo'yiborsa bo'ladi. Laptop fatty gentleman. Aka, siz nima vayn olmayapsiz? Yaxshi-ku idealarni qarang, bor-ku mana. Keyingi ishtirokchimiz Rasul 24 janoblari. Menda bitta savol. Rasul 24, O'zbekiston 24, qaysi biri? Haqiqatga yaqinroqmi? Haqiqatga yaqinrog'i Rasul 24. Albatta Rasul 24. Chunki Rasul qachon ko'zingizga qarab yolg'on gapirmaydi. Biror marta kelib Chinozda yo'llarimiz asal bo'lib ketdi demagan. Va keyingi oxirgi ishtirokchimiz so'nggi oxirgi ishtirokchimiz. Mirshakar Fazilov janoblari, stand-up komik boshlovchi. Ana endi sizlarga savol berganimdan so'ng javobni ishor qilishlaringiz uchun. Savol. Gapirib qo'ymayapsiz deb. Javobni ma'lum qilishlaringiz uchun tovush chiqaruvchi nozir javobni ishor qiladi, sevgi beradi. Shakarga mana bu ajoyib muzqaymoq. Tak. Rasul 24 ga mana. Muomala qilsa siz g'alati ekan. Tak, harbiy xizmat o'taganlar bormi? Normal 1 yillikka borganlar bormi? Bor, bor, bor. Bizda yo'q. Ma'mur aka-da. Menga ezadigan narsa bering, men og'ziga oladigan emasman. Ezadigan sizga boshqa narsa beraman. Og'ziga oladigan. O'tadigan narsa bersan-chi aka. Haqiqiy jo'h. Yaxshi. Yo, yo, saqoliga qaraganda bunga yarashadi. Ha, ha. Menda turish kerak. Hamda Islom, senga mana bu hech qanaqa tahdid yo'q-da. Aka, avtomat bilan o'tirdi, hech qanaqa xavf, ugroza, hech narsa yo'q-da. Lekin qayerdan bilasiz? Menga qo'ygandim avtomat. Zurali, zurali bu. Odam ishonmaydi mana otishim. Yo'q, yo'q, ammo bu qo'lidagi bilan ham otib tashlashi mumkin-da. 1 2 3 4 Agar ishonchliroq javob bo'lsa, switchasi bilan. Sveti muzikalik. Bu ishlatilgan ekan-ku. Nafaqat bu degan bo'lar. So'laklar uchib chiqyapti bu yoqdan. Badaniga tushib ketdi. O'zim ishlatib tekshirib ko'rdim. Men o'zimga so'l qo'yaman. Keyin. Yaxshi. Endi Ma'mur aka. Zakonni. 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 Ushbu moslamalarni ishlatgan holda javob berish. Bilasizmi, bu meni qo'limdagi narsa bilan siz nafaqat savol berasiz, javobni ham aytishingizga to'g'ri keladi. Ishqor qilishga. Aynan ishqor qilishga. Demak, boshlashdan oldin bizni YouTube kanalimizga obuna bo'lishni, like bosishni, sharh qoldirishni do'stlaringiz bilan ulashishni favqulodda tavsiya qilaman. Biz uchun bu juda ham muhim, chunki aynan shu harakatlaringiz bu videoni ko'proq auditoriyaga namoyish qilishga sababchi bo'ladi. Sizlarni quruqqa chaqirganim yo'q. Bizda YouTube fondimiz bor. Quruqqa chaqirganim yo'q. Hasharga chaqirdi. Quruqqa chaqirdi. Demak, bizni bugungi YouTube fondimiz 216 000 so'm. Qarsaklaringiz.
mana shu pullar bugun sizniki bo'lishi mumkin o'rtoqlar. Birinchi raundni e'lon qilamiz. Savol. Yaxshilab eshitamiz. Ko'hna Rimda kasalliga davo topilmagan odamlarni ko'chaga olib chiqib qo'yishgan. Ular bu ishni nega qilgan? Ko'hna Rimda kasallarni davo topmagan odamlarni ko'chaga olib chiqib qo'yishgan. Ну, Рим ko'hna-ku, kasallikdan chiqadi. Yaxshi. Demak, mamlakatga mayli bir ochko beramiz. Kim Rasul? Men o'ylaymanki, aslida ularni ko'chaga nimaga olib chiqishgan? Kelin kasal bo'lgan. Dadalari kelgan pastga, bor, otadan keldi, uyda davolan deb chiqarib yuborishgan. Yo, ko'hna Toshkentda emas. Uzr ming bor. Rasul bir ochkoni qo'lga kiritmoqda. Uzr ming bor. O'ylaymiz, ko'hlarimda kasalliga davo topmaganlar. Menimcha kasalligi davo topilmagani doktorlar biladi-ku, tipa tekshirdim, kasal og'ir, davo yo'q. Aytgan siz tuzaldingiz degan. Prosta chiqarib yuborgan aldab. Da, sekin yo'qotaylik. Manaram bo'ldi, chatrik. Yo, mayli. Manam javob beray. Mayli. Kasalliga davo topilmagan odamlarni ko'chaga chiqarib qo'ygan va tabiblar uchun yaxshi tajriba maydoni bo'lgan. Sen ko'chada ketaverasan, kimdir ko'rib qolsang, davolashga harakat qilib ko'rasan. O'xshasa, maladesh, uchtursam tashab ketdi. O'xshamasa, hech qisi yo'q, baribir ko'chaga tashab ketgandilar uni. Ha, aytmoqchiki, bu xuddi nimalar uchun tajriba quyonchasi. Ta, shunaqa. Bunda juda ham qo'pol eshitiladi. Yo'q, mantiq bor. Mantiq bo'lsa uchun bir ochko beraman. Kulgili emas, to'g'ri emas, lekin mantiqan o'ylaganing uchun bir ochko. Kasal davosi yo'q. U bitta odamda o'rganish kamlik qiladi. O'lib qolishi mumkin. Shuning uchun uni ko'chaga chiqargan, u boshqalarga ham yuqtirgan. Aynan shunaqa kasalliklar ko'paygan, ular davola davosini topgan. Juda mantiqsiz javob bo'ldi lekin. Qanaqa mantiqsiz? Mantiqan cho'rib. Men javob beraman. Mantiqli ko'rindi. Men javob mantiqli emas. Sal mantiqli kelyapti-da, oxirida buzib yubordi. Islomga xos javob berdi. Ko'chaga chiqarib qo'ygan nimaga? U davosi yo'q. Qanaqa o'zini tutadi kasallik, bilib bo'lmaydi. Bu so'yib yuborda karantin. Uydagilarga ham hech kimga yuqtirmaslik uchun. Ko'chadagilar yuqtirsin. Bu ko'chaga begona. Ko'chadagilar nijalka. Zo'roq yursin. Javobni to'g'ri. Oftobga chiqargan. Davosi yo'qlarni oftobga chiqargan. Oftobga. Quritish uchun. Ko'chada balnitsa bo'lgan. Ko'chada balnitsa bo'lgan. Ha, balnitsaga olib chiqishgan ular. Yo'q. Javobni to'g'ri, lekin Rasulga bir ochko. To'g'risanda hammaning uyida balnitsa yo'q-ku. Bu ko'chada hayvonlar, och hayvonlar ko'p bo'ladi. Baribir hech bo'lmasa shular to'ysin. Ha, odam o'lishiga rozi bo'lish bular. Ha. Aha. Bu tamam, davoyiz yo'q. Lekin kuchlar och qolmasin. Lekin kuchlar och qolmasin. Menimcha ko'hna Rimda kasal bo'lganlarni ko'chaga chiqarib qo'yadi. Chunki odam o'zib muammosini o'zi ba'zan hal qila olmasa, u ko'cha hal qilib beradi. Ko'cha hal qiladi. Shakarga birachku, sen yaqin kelyapsan lekin. Ko'cha hal qilib beradi. Yaqin kelyapsan, men o'ylab turaman, kimda variant bor? Oy. Ko'chaga olib chiqishgan, nimaga bu? Men bildim. Ko'chaga olib chiqib qo'ygan, balki kimdadir yana shunaqa kasal bo'lgandir, maslahat. To'ppa to'g'ri javob bo'ldi. Aynan shunaqa, ko'hna Rimda kasalni davosi yo'q odam ko'chaga olib chiqishgan, odamlardan maslahat olib, o'zini shifosini balki topar degan maqsadda. Nima kasalingiz bor? Ichim o'tyapti. Menda unaqasi bo'lmagan, boshim yorilgan. Ketib boryapti, deb bobay. Maslahat bermaydi, maslahatsiz qoldi. Islom sotaki minus 1 ni ishlab qo'yapti. Mana bugun maqsadim minus 10 ball olib ketish mana shu. Olib ketish borsanda u ochko yo'q, zato minus 1 bor. Keyingi raundni e'lon qilamiz. Rahmat. Nimaga har safar e'lon qilamiz deb e'lon qilmayapsan? Tasavvur qilamiz, Shakespeare davri Angliyasi. Eski savollar. Musiqalar, Shakespeare davri. Kalgotka kiygan erkaklar. Yashang, pariklar. Pariklar. Все как мы любим, да? Shakespeare davri Angliyasida qaysi vaziyatda qirolicha soqol olmoqda deyilgan? Ha, chiqmadi. Biz o'yin nag'onini qarang. Eng muhim joyi savol o'shani eshitmading. Biz qalbimizga все как мы любим. Shakespeare davri Angliyasida qaysi vaziyatda qirolicha soqol olmoqda deyishgan? Spektakl paytida.
spektakl paytida qirolicha soqol olyapti deb e'lon qilishgan. Juda yaqin keldingiz? Ha. Qaysi spektakl vaqtida? Qaysi spektakl vaqtida? Nechinchi? Qirolicha soqol. Spektakl bilan bog'liq bu. Bog'liq ha, spektakl. Lekin spektakldagi qaysi vaziyat? Men eshitganman deb. Antrakt. Antrakt. Yo'q. Menda bor javob. Teatrda spektakl vaqti kimdir sahnadan bitta idishda issiq suv olib o'tib ketsa. Bitta idishda issiq suv olib ketdi. O' mana qirolicha soqol olyapti. Yo'q, joni to'g'ri. Shakarga bir ochko bor lekin. Ha. Sizga bir ochko naqd? Hozir yaqinlashsangiz zo'r bo'ladi. Men bermayman. Hozir bermayman. Keyin beraman. Ketayotgan paytingizda. Hozir tamam. Spektakl vaqtimi yo teatrmi? Aynan, spektakl teatr paytida. Eshitgandimda hozir aynan nimagaligi esimdan chiqdi. Ha, kimdir so'zini esdan chiqarib qo'ysami? Yo'q. Bu spektakllarda bo'lib turadigan narsa. Odatda spektakllarning boshida bo'ladi. Grim. Aytdamiz. Qirolicha grim qilib olish kerak, o'shancha soqol olib. Yo'q, yo'q, mayli o'zim aytaman, lekin siz 90% ga qarab to'g'ri. Mayli, biz ham o'ynasak. Demak. Yo, prosta keldingmi so'rab. Bu gap aytilishining sababi bor-da. Sababi. Nimaga qirolicha? Nimaga biz o'zimiz normalni tutyapmiz-ku, bu qirolichalar har kun soqol oladi deganday. Ayol kishi soqolni olyapti, bu nimadir? Hazrat ketishga. Qirolicha soqol olyapti deyishga. Qaysidir vaziyatda. O'zaro tomoshabinlar. Ha, tomoshabinlar. Spektakl kechroq boshlansa. To'ppa-to'g'ri javob. To'ppa-to'g'ri javob. Spektakl kechroq boshlangan paytida kechiksa agar qirolicha soqol olyapti deilgan nimaga? Chunki Viktorian epoxasi davrida Angliyada barcha rollarni erkaklar o'ynagan. Hamda qirolicha rolini ham. Shuning uchun ham qirolicha soqol olmoqtida qilib o'zlaricha xingir-xingir qilib qo'yishgan. Ayol kishini bo'ldi esimga tushdi. Qara, bu yerda ayol aktrisalar bu u paytda bo'lmagan va aynan erkaklarni o'zi ham ayollarning obrazini kashf. Erkak kishi ayollarning ko'ylagini kiyib o'ynardi shu paytda va mana shu paytda erkak kishi ayollarning kiyimini kiyib o'ynaganmi? Astag'firlo, qarangki, shunaqa man qanaq qilib shuna qilib vijdon qabul qiladi. Endi e'tibor bermang, eski davr, u paytda miya bo'lmagan odamlarda da. Haqiqatdan da. Gapirmang. Shuncha bo'lmagan. Demak, Mamurakaga men 1.5 ochko beryapman. Ana 1.5 ochko. Qaysi uncha beryapsizmi? Aka, taroziz bormi? Qayerdan olyapsiz? Men qaysidan nomni deyapsan? Hamda 1.5 ochko shakarga. Men to'g'ri topganim uchun. Men to'g'ri topganim uchun 1.5 ochko. Yo, to'g'ri bular top. Yo, men bar. Mana to'g'ri top. Teatr to'g'ri. Kechikkan degan kulgi. Yana o'sha agar men teatrni topganimda siz umuman kechikkanini topmagan. Tak, tak, o'rtoqlar, unutyapmiz bizada diktatura. Boshlovchi aytdi, tamam. Qabulashan boshlovchi, marhamat. Yaxshi ketyapmiz. Endi esa biz 3-chi raundni e'lon qilamiz. E'lon qiling. 3-chi raund. Bor yo'g'i hammasi savoldan iboratda, raundlarga bo'lingan. Ha, har bir savol birinchi bitta raund bo'ldi, tushundingiz zrichilar. Nima kerak? Birinchi raund bitta savol, ikkinchi raund. Bu ko'rsatuvni kattaroq ko'rsatmoqchi. Raundlar bor deb o'ylayman. Yozuvchi Mixail Prishvinning ta'biriga ko'ra, u ertalab eniga o'sadi, kechqurun bo'yiga. U nima? Hazrat boshlovchi. Kulasan. Hazrat boshlovchi. Wi-Fi boshlovchi deb eshitdim. Menda javob bor, kitob, asar. Qanaqasiga? Kechasi bilan o'ylab chiqadi, kunduzi bilan yozib chiqadi. O'shanda varoqlar ko'payadi kunduzi, a kechasi istoriya kengayadi. Yo'q, bu javobni to'g'ri. Menimcha bu ana yozuvchi uchun qalam bo'lsa kerak. Qalam qaliniga qanday o'sadi? Bor, masalan, ertalab uzun bo'larmidi, qalin bo'larmidi, qaysi biri? Ertalab. Eniga o'sadi? Eniga o'sadi. Kechki payt bo'yiga. Sham. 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 O'z o'ylayapman, sham ertalab. Qara. Yasalgan bo'ladi. Kechqurun erib kengayadi. Kechqurun bo'yiga o'sishi kerak-ku, bu kamayapti-ku. Sen kechqurun nima deding-ku, qaliniga o'sadi dedi. Kechqurun bo'yiga o'sadi dedim. Javob noto'g'ri. Darak savolni boshqa yerdan eshitaylik, dedim-ku o'xshab. Savol yana bitta eshitasizlar. Ko'rpacha emasmi? Yozuvchi, yo'q, ko'rpacha emas. Qanaqa ko'rpacha? Mixail Prishvin. Yoyasiz, xonada o'sadi iniga. Ko'rpacha o'sadi. Ertalab yana yig'ishtirib qo'yasiz. Ha, to'g'ri. Siz nima ish qilasizki, u o'sadi u. Ha. Xonada keng. Yo, tom ma'noda o'sadi emas, majoziy ma'noda, ya'ni yoydingiz, yig'ishtirdingiz. Bir ochko berdim. Umumiy ochkolaring. Va nihoyat. Umumiy ochkolaring 0. Yozuvchi Mixail Prishvinning ta'biriga ko'ra, nima ertalab eniga o'sadi, kechki payt bo'yiga? Qarz. Qanaqasiga? Rus bo'lgan. Bilmayman. Prosto qarz.
degim geldi. Rasul. Yo, bosilib ketibdi. Soqol. Yo'q, soqol to'g'ri javob. Soch. Yo'q, davay buni qo'ymaylik. Unaqa javob beravermaylik. Ha, yordam beraman. Yordam ber, yaqinlashtirish kerak. Mikhail Prishvin. Xo'sh. Rossiyalik yozuvchi. Xabarimiz bor. Rus yozuvchisi. Shundan kelib chiqish kerak. Masalan, Rossiyani o'ziga xosligi yoki yozuvchi tabiatda nimani kuzatish mumkin? Muz. Sasulka. Bu to'g'ri javob. Bu to'g'ri javob. Qasakchani qo'yamiz. Ha, to'g'ri javob. Aynan, aynan to'g'ri, Rossiya sovuq o'lkalar hisoblanadi. Tomda foyda bo'ladigan sumalaklar. Men sumalak emas, anaqa qor demoqchi edim. Muz. Qak yeniga o'sadi ertalab. Yo'q, yig'ilib yotadi, keyin erib, mana bunaqasi ko'yishadi. Ha, shuna qanaqasi ham bor. Keyingi raundni e'lon qilamiz. E'lon qilamiz. 4-chi, 4-chi raund. Gerodotning guvohlik berishicha Ko'hna Gretsiyada sudyalar poraxo'rlikka yo'l qo'ymasligi uchun alohida tayyorlangan kreslolarda o'tirgan. Savol. U qanday kreslo? Menimcha maxsus kreslo bu undan oldingi pora olib sudya qamalib yoki o'lgan sudyani kreslosi. O'shani terisidan. To'g'ri javob bo'ldi. To'g'ri javob bo'ldi. Xo'p. Lekin hozir men to'g'ri javob aytaman, nima qilish kerak kelishamiz. 50-50. Balingni to'liq berish niyatim yo'q. Chunki haqiqatan ham undan oldingi poraxo'r sudyani terisidan qilingan kreslo o'tirgan. Seriyozmi? Da. Islom padacha berdi, shakar oxirini topdi. Shuning uchun bu 2 ochkoni ikkalaringiz o'rtasida bo'lib tashlaymiz. Yo, menga jalb qilmas. Bir ochkoni unga ber, bir ochkoni menga. Bechorada. 2 ochkoni deyotsam bo'ladi. Yo'q, u mana ochko. 2 ochkoni menga yozib oling. Menga bitta narsa qiziqdi, bu topib. Mana mashko olaman. Taram boshlovchi uchun nechta raund o'zi? O'rtacha savol berma. Juda ham ko'p. Demak. Bu o'yinga qaraganda juda ham ko'p raund bo'ladi. Yangi raunddan oldin egallangan ochkolarni e'lon qilaman. Rasul 24 ta 3 ochko, Islom Karimovda 1 ochko, Ma'mur Xolmedovda 2,5 ochko. Aha. Boyagi 05 ham bor edi-da. Boyagi narsa bilan qolgan. Ichmagan 05-i bor-ku o'shani. Hamda shakarda 4 ochko. Shakar juda ham ilgarilab ketyapti. Shakarda 7,5 ochko. Oy. Qanday siz ballarni qachon berdingiz? O'zi 5 ta raund o'ynagan bo'lsa, qanday qilib 7,5 ochko? 2 tami 3 tami to'g'ri javob ham berdi. Mantiqiy javob berdi. To'g'ri javob berdi. O'zi 4 raund o'ynadik. Kulgili javob berdi. Bitta raundni. Ma'mur akam to'g'ri javob berdi. Bitta raundni. Men ikkalamiz bir shakar bilan to'g'ri javob berdik. Keyin yana bitta o'zlari bitta to'g'ri javob berdi. Lekin Rasulga necha ochko bor? To'rtta bosilib ketgan. 3-3 bor, yo'q, 4 ta raund o'ynadik. Demak, xalq fikriga quloq soladigan bo'ldik. Demak, Islomdan yana 1 minus. Islomdan 0 ochko. 5-chi raundni boshlaymiz. Fransuz ssenaristi, komediograf va dramaturg Marsel Ashar muhabbatni chiroqqa o'xshatadi. Sasiydimi tipa? Chiroq. Yorug'lik tarqatadigan chiroqqa o'xshatadi. Moy chiroqdi bu. Shuningdek, Marsel Ashar er-xotinlikni nimaga o'xshatgan? Qofyamasa? Yo'q. Chiroq, chiroq. Muhabbatni chiroqqa o'xshatgan, er-xotinlik turmushni nimaga o'xshatgan? Takoy o'tgan kul olov 5-6 so'z aytibordimi? Moyni almashtiradigan moy chirog'i bor odamga o'xshatgan. Yo, u jazman bo'lishi mumkin. Chiroqni agar moy bilan zalit qilib turmasang, salyarka bilan nimadir bilan o'sha paytda nima bilan yoqqan bo'lsa, u uchib qoladi. Jonga to'g'ri. O'shanda muhabbat chirog'i bo'lsagina yoritadi. To'g'ri. Sevgini chiroqqa o'xshatgan bo'lsa, turmush qurganlarni esa shahamga o'xshatgan bo'lishi mumkin, chunki vaqti kelib yo'ni bu yana mantiqan chiroyli bo'ldi. Mantiqan chiroyli. Men buraga bir ochkon qo'lga kiritdilar. Sevgi tugaydi. Menimcha men buraga siz nima desangiz ham shu bir ochkonni sizga oldindan beraman. Sevgi tugaydi-da. Chiroyli chiqdi, chiroyli. Yaxshi. Men buraga sevgini chiroqqa o'xshatgan bo'lsa, turmushni chiroqni yoqib o'chiradiganga o'xshatgan. Pilik. Fikrchatilgan. U paytda unaqa chiroq bo'lganmi? Turmush qurgandan keyin o'chirib yoqsa bo'ladimi? O'chirib yoqib tursa bo'ladi. Agar siz ko'chaga chiqib ketsangiz, 7 erkak kishi 7 qadamdan keyin bo'yda hisoblanadi. Patsvechnik o'chirib beramiz, lekin javob to'g'ri. Komediograf deyapman. Demak, bu dramaturg ko'proq komediya kinolarga ssenariy yozadi. Kulguli. Nimagadir o'xshatgan bo'lishi mumkin. Hazilomus. Sham chiroqmi? Hali moy qo'yib yoqadiganmi yoki mana bunaqa svetmi? Lampochka.
Aşı ne deyin de? Lampışka. Bu hamalar sonunda patron yokuşatken onlarla. Oylarla. Lampışka bu ise? Patron bu mesela lampışkanı kere koyarsan, kere diyor nasıl sana muhabbetin? Turmuşsuz bilmedin mi? Komedyen bu ise karayın, sevgili çırak koyuşatken bu ise. Çırak kaysa mahalle yoradı. Keçki mahalle yoradı, doğru mu? Sevgi. Keçki mahalle yoradı. Turmuş kuruş bu, manımcı künge koyuşatken buluşu mümkün. Abi için. Her daim, yaralı ki ve keçesi sevgi. Menga siz javoblar yo'q yotib, birachko shunchaki beraman sizga. Men qarang. Sizda ballar sirop bo'lsa, mandan olib nima qilasiz? Skupakanku balingiz. Prosta tak berib yuboryapsiz. Na to'g'ri bu javob. Na bir mantiqani yaqinlanmas. Prosta podarka qilyapsiz. Lekin mandan shunaqangi ballarimni o'zim mehnat peshona terim bilan topgan ballarimni olib. Men vijdonim qiynaldi hozir aytgan gapingiz uchun senga hozir 0 birachko qo'shib beraman. 0 1. Bıraçkım. Demek doğru cevap ilan falan. Şam. Şam. Şam atıldı. Marcel Aşar, muhabbatını çırak kokşatken, turmuş neyse, çırak uçun tuluğge. Lan bu çıkardım ben svet deyince çırak değil mi? Çırak, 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 çırak deysen. Çırak değil mi? Aliment de. Aliment. Demek, King Round'ı elan kılavuz. Sharq xalqlari maqoliga ko'ra, minorani o'g'irlashdan oldin bir narsa haqida o'ylab ko'rish kerak. Nima haqida? Qana qilib yetib olish. Uni qayerga qo'yish haqida. To'ppa to'g'ri. Sevim, Islom bitta da to'g'ri javob berdi. Bu javobni faqatgina bo'yi baland odam topdi. Bitta da. Minoraga o'xshaganini topdim. Shunda prosta o'zini qo'yishga joy topolmayman. O'zini qo'yishga joy topolmayman. Demak, menda 1.1 ball bor-a? Eski zamonlarda Turkmanistonda bir qonun bo'lgan. Qovun o'g'irlaganlar uzum o'g'irlaganlardan ko'ra qattiqroq jazolangan. Sababi nima? Men buni bilaydim. Qovun o'g'irlagan uzum o'g'irlagandan ko'ra qattiqroq jazolangan. Hali aytib qolsam bo'y baloda. Taxminim. Bor. Uzum bilamiz, bunday tepadan o'sadi-yu. Misol uchun chiq-chiq-chiq etib o'g'irlab ketish mumkin. Qovun yerda o'sadi, palaklari bor, bosib yanchib, majaqlab qochish mumkin-da. Bu bitta qovunni o'g'irlaganlar 3-4 ta qovunni boshiga yeyish mumkin. Bu taxmin. Javob to'g'ri. Noto'g'ri? Noto'g'ri. To'g'ri. Lekin birashga qo'shib beraman, yaxshi menga. Yo'q, mayli, deb ko'rib turman. Rahmat. To'g'ri, xo'sh. Men buni eshitgandim. Qovun. Siz qovun boqqansiz. Boqqansiz uga. Ha, ha, katta bo'lsa. Qovunimga hech narsa bermanman-ku bugun. Qovun boqib, uzun parvar ishlagan. Tabii. O'sha payt mo'jbit qovun boylarda o'sgan va ularni o'g'irlagan. Boylar istesinda qattiqroq jazolashgan. Uzum tak mahallada kelsang, mana qo'shinda ham o'sadi, oladi. Yaxshimi kerak emas-da, takor. Mo'jbit. Javobni to'g'ri, lekin Rasulga bir achka qo'shib beraman. Konstitutsiyaga o'zgartirish kiritilgan, mo'jbit. Imini qovun o'g'irlangan. Rasulga yana bir ochko. Islom. Endi Turkmaniston bo'lishi mumkin-ku. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Taxminim. Turkmaniston boli dindor davlat. Shekilli. Tag'am bilmadim, katolikman-da. Tipa otib islom bo'lgani bu. Uzum. Uzumdan vino ham qilinadi-ku. Vino. Vino. Aha. A qovundan qilinmaydi. İçiyor. Ha, agar o uzumni o'g'irlamagan da qachondir o'sha uzum bor vino bo'lishi mumkin edi. A qovunni o'g'irlamasiz, murabbo bo'lishi mumkin edi. Taxminim. Urug'i ko'payishi mumkin. Taxminim. Mana, menda javob bor. Bir ochko senga ketdi. Nimasiga? Men xohlayapman. Ochko, muhtaram boshlovchi ishiga aralashmang. Masalan, uzum o'g'lasa, boradi uzum o'g'liydi. Mazza qilib uzum yeydi, to'g'rimi? Uzum yegandan keyin uni nafsi qo'ziydi, buning qovun bo'lsa zo'r bo'ladi. Yegan uzumi qovunga majburlatadi. Aytasizki, qovun yegan odam avtomatikki uzum yegisi ham kelaveradi. Uzum yegisi kelaveradi. Как наркотик. Shunaqa, o'shanga majburiyat ikki karra jazo qimmatroq bo'ladi. Ya'ni ko'proq bo'ladi. Mana bunga bir choy qo'shib beramiz. Javobni to'g'ri. Rasul, qovun o'g'irlagan odam yana jinoyat qilsa bo'ladi. Çünkü katta-ku, o'sha qovunni kimdir urib o'ldirsa bo'ladi. Shuning uchun qovun bu qurol, qurol.
Takoy toy garingdan keyin ikkita o'g'irlar ya. Sovuq qurol hisoblanadi. Sovuq qurol da. Javob to'g'ri. Uzumlar deb o'ldira olmaydi, faqatgina jig'iga deyish mumkin. Jig'iga, asabiga deyish mumkin. Erkalanishi mumkin. Yoki ko'ziga soch olib, qummasmi deb. Qurol ichi soqol olyaptilar. Qummasmi? Xo'p, javob etamiz. Turki bandam kinosida oxirida. Qum qolmagan bo'lsa-da olib uzum hisob bor. Bo'ldi yangmi? Так, uni ko'zi ko'rmaydi, просто shokdi. Sababi buni bunaqa uzumga kamroq jazolab, qovunga qattiqroq jazolab sababi bu tarbiyaviy ahamiyati bo'lgan. Ha. Qanday tarbiyaviy ahamiyat? Podskazkamidan hozir? Da. A. Uzum o'g'irlasa bir o'zi yeydi, qovun o'g'irlasa kim bilandir yeydi. To'g'ri. A. Bo'ldi, tushundim. Uzum o'g'irlagan odam yo'lda kimnidir ko'rsa, qo'lini ko'ksiga qo'yib, baribir salom berib biladi-da. A qovun o'g'irlagan odam ikkita qo'li ham band-ku. Ko'chada salom ham bermagan. Ey iflos, na salom beradi. Na boshqa ham qovun ham o'g'irlaydi. Da, javob noto'g'ri, lekin bir ochko qo'shib beraman. Yo, menda bitta variant keldi, keling o'ylab ko'raylik. Davayt. A uzumni o'g'irlagan nima uchun yengilroq jazo? U prem harakat qilmaganda. A qovunni prem celenapravlenno o'g'irlaganda. Men ham qo'shilaman shu fikrga. Ketgan prem. Shakar aytganini faqat mutlaqo teskarisi. Nimaga qovun o'g'risiga qattiqroq jazo berishgan? Chunki daje qovunni ham o'zi ekib, o'zi yeyolmasa, demak, bu вообще. A, 3 oyda pishadi. Qovun ekish va uni yetishtirib chiqarish juda ham osonroq uzumdan ko'ra. Hozir bir gapdir. Yaxshi savollar oxiriga qo'yib yuboramiz. Keyingi raundni e'lon qilamiz. Zukko daniyaliklar qo'shnilari shvedlarga tik qizib shunday deyishadi. Bizda hamma narsa shvedlarnikidan ko'ra yaxshiroq. Tabiatimiz yaxshiroq, ob-havomiz yaxshiroq, ovqatlarimiz yaxshiroq va hatto xarakterimiz shvedlarnikidan yaxshiroq. Faqat bir narsa shvedlarda bizdan ko'ra yaxshiroq. U nima? Tek qizgan narsasi. Yo, bu tek qizib emas, bu prem naglik-ku. Ну да. Hech qanaqa kino emas bu. Bular bizdan kuchli va har doim urib keladi. Takvi. Shu gaplari uchun. Faqat bir narsa shvedlarda bizdan ko'ra yaxshiroq. U ham bo'lsa, tipa rasvolik. Ya'ni ular bizdan da rasvo demoqchi-da. Aha, nu to'g'ri. Qizlari. Rahmat. Qizlari bizdan da yaxshiroq? Yo'q. Erkaklardanmi? Bizdan erkaklardan. Tillari. Tillari. Til. Ha, gapiradigan til. Yo, tillari, tillari, til, til, til. Nu to'g'ri. Qaysi til bo'lsa to'g'ri bo'ladi? Shvetsiya bilan Daniyaga ham qaranglar-da. Qayerda joylashgan? Qanaqa davlat ular? Zaldan javoblar bilan qani? Kiyinish yaxshi. Nima kerak bunga? Ular tipa quchuq qotdi-yu Daniyaliklar. Unni ham tipa yopishirmoqchi. Faqat ular bizdan yaxshi kiyinishadi. Yubka kiyadi-yu, to'g'rimi? Yo'q. Ya, u Shotlandiya. Shotland. U Scotland, Shotland. Minus 1 ball tomoshabinga. Tomoshabinga minus 1 ball. Mo'sh bilan oshi boshqacha vaqtda. Osh. Biz oshimiz zato. Zot ana. Javob to'g'ri. Geografik joylashuvga qaraylik. Bundan ortiq yordam bo'lmaydi. Akani degandir. Akani ham Daniyada-da, Shvetlarda yo'q. Yo'q, ikkalasini faqat bitta dengiz ajratib turadi. Ha, o'sha dengiz. Ko'prik yaxshi. Yo'q. Ulardan yaxshiroq. Suv shirinroq. O'sha dengiz. Yo'q, menimcha sizlar hozir prosta javoblar aytdingiz. Men to'g'ri javob aytaman bo'lsa. To'g'ri javob juda chiroyli. Aha. O'zim o'ylab topdim. Daniyaliklarga berib qo'yishim kerak. Demak, daniyaliklar qo'shnilar shvedlarni ustidan kulib, faqat bir narsa shvedlarda bizdan ko'ra yaxshiroq. Bu qo'shnilar degan. Baribir ham shu joyda ham yasabdi-da. Yangi raunddan oldim, ballarni e'lon qilaman. Demak, ballar qanaylar? Ballarni eshitamiz. Ballarni e'lon qilaman. Mana shu ballar mana o'tirdi. Mana shu ballar mana. Ballar. To'g'ri so'yma. Ballarni. Demak, Rasul 24 ta 6 ochko. Yo, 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 yo. O'zidan o'zi ko'p yotdi. Islom Karimovda 4.1 ochko. 4.1. Ma'mur Xolmedovda 7.5 ochko. Oo. Hamda Mushakar Fazilovda 10.5 ochko. Yo, yo, yo. AQShlik bir tadbirkorning xulosasiga ko'ra, agarda o'rta va qari yoshdagilar haqiqatni yashirishmaganida, u o'z mahsulotlarini ko'proq sotishi mumkin. Tadbirkor nima sotgan? Kosmetika sotishgan.
Yok. Doğru. Yoshni yashirish kerak aloqasi bor buni. Mayli, mayli, yuzlar. Shag'am bo'lsa kerak ana yoshlarni qo'yadi-yu tortib o'tiga. Yes! Islom aytgan sham versiyasi juda ham to'g'ri. Nega? Chunki odamlar o'zini yoshini yashirmasa, u ko'proq sham sotgan bo'lardi. Keyingi savolni o'qiyman. Raund e'lon qilmaysizmi? Raund e'lon qilmaysizmi? Shart, hatto shart emas. Montaj qiladi deng qachabi? 1970-yillarda Barselona shahar markazidagi Rambla Kataloniya bulvarida mahalliy aholi sayyi harakatlari bilan shahar ma'muriyatining bir qaroriga norozilik sifatida g'aroyib haykallar paydo bo'ladi. Tannos jiraf va mutafakkir buqa. Birida Barselonani bosib olgan Napoleonning singlisi Polina Borghese jirafa timsolida mazah qilingan bo'lsa, ikkinchisi Auguste Rodinning taniqli mutafakkir haykaliga buqa timsolida parodiya qilingan. Ushbu haykallar qaysi maqsadda o'rnatilgan? Qanaqa javob? Bulvar. Aha. Bo'sh turmasin degan maqsadda. Yo'q, yo'q. Bu oxirgi savol o'rtoqlar. Ha, oxirgi savol. Ha, oxirgi savol. Va bu savolning javobi uchun men odatdagidek 2 emas. Menimcha aholini aholini bu yerda aholi o'zini jirafaga o'xshatgan bo'lsa, ularga qarshi boryapkanlarni buqaga o'xshatib, ular shunaqa mazax sifatida o'rnatgan bo'lishi mumkin. Yo'q, hozir men savolda o'qigan, pardon, savolni o'qiganimda ularni haykallarning ma'nosiga bekor to'xtalibman. Chalg'ayapsizlar. Chalg'ayapsiz. Qarosh, haykallarning ma'nosini esdan chiqaramiz. Yo'lning ikki chetidami ular? Yok, yonma-yon turibdimi? Bu muhim detal. Ha? Yonma-yon turibdimi yo uzoq turibdimi? Bir-biridan ma'lum uzoqlikda joylashgan. Muhtaram boshlovchi, gapirsa shu yigit. Ha, Rasul, Ispaniyada anaqa bor-ku. Qizil sholcha bilan mamla oqib turadi. Buqachani, o'rtacha. Buqachani chaqirib. Karrido. Karrido, ana shu narsa esimga tushdi. O'sha karridani aytmay qilmoqchi bo'lgan 1970-yil. Keyin qurgan ekan. Buqani qurgan keyin. Ha? Jiraf deyim kurgan. Jiraf nima uchun? Chunki Napoleon singlisi-yu. Napoleon bosdi. Ispanlar olmoqchi bo'lgan-ku. Fransuz. Xo'sh, xolasang mana singlisini atmen qil degan. Yo'q, aytganki, san ham o'sha eski anaqalardanmisan, fransuzlardanmisan, bizni milliy qadriyatimizni yo'qotayapsan. Ma'naviyatimiz qayerga qarayapti? Odamlar qayerga qarayapti? Mahalla ko'p qayerga qarayapti deganda. Alo, yemagan hazillar byurosimi? Islom olib ketinglar. Rahmat. Hoz kelishadi Islom. Zooparklarni yopmoqchi bo'lgan hokimiyat. Ular esa qarshi chiqqan i mana shu haykalni prim hokimiyat oldiga o'rnatgan. Juda qiziq variant, lekin javobni to'g'ri birochki qo'shib beraman. Iye. O'ylab ko'ringlar, shahar ma'muriyati qaroriga qarshi chiqqan holda o'sha bulvarda ikkita haykal bo'ladi. Men qayerdan bilaman? Biz biror marta shahar ma'muriyati qaroriga qarshi chiqib ko'rganmizmi? Balki o'sha restoranlarda ruxsat bergan shu zebra va buqalarda ovqat tayyorlashga. Go'shidan. A ular qarshi chiqqan. Ular qarshi chiqib. Yo'q. Ne to'g'ri javob? Lekin meni so'maymiz, ha? Barselona degan gaplar ham aralashsa bo'ladi bu shundaqami? Yaqin keladi shunday. Yo'q, manaqa yo'q. U unaqa qarorga aloqasi yo'q. Unaqa qaror Toshkent shahrida ham bo'lib turadi. Bizaniklar bu usulda qarshilik ko'rsatmagan hali o'zi. Biz qanaqa qarshilik ko'rsatganmiz? Rosa didio. Snos. Wow! Paslarni chopishayotgan paytida ular o'sha haykallarni ko'rishgan. Birinchi to'g'riroq javob berdi Islom. Mende doğru aniq cevap var. Bu bosib doğru cevap verdi. Qaytar bitta cevap verdi. Cevap verdi. Shahar ma'muriyati daraxtlarni kesib, nimadir qurmoqchi bo'lishgan, parkni buzmoqchi bo'lishgan, keyin bo'layotgan o'y to'poymizlar degan. Hayvonlar keyin kesalar nima bo'ladi deganda shunaqa o'rnatgan. Keyin bu yoqda tipa hayvonlar yuribdi, kesish mumkin emas deb hazil qilgan. Nima qilgan haykalni o'rnatib? Bularni uyini sen tortib olyapsan. Bular endi haqqa borsin. Mana shu yerda yashaydi endi shu yerda. Mayli. Islomga biroz ko'p beramiz, lekin javobni to'g'ri. Shakar javob berish. Yo'q, hozir to'g'ri dedingiz-ku. Joyni band qilgan. Joyni band qilgan qanaqa? Haykal turibdi, haykal san'at asari, bu yer band yoki qurilish qilib bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Barselona shahar ma'muriyati o'sha bulvarni buzib tashlab katta magistral yo'l qurmoqchi bo'ladi. Shahar aholisi esa, shoshma, sen daraxtlar so'zidan kelding. Shahar aholisi esa bunga qarshi chiqib, bulvarni saqlab qolish uchun, bulvar saqlab qolish uchun ikkita haykal quradi va bu bulvar madaniy merosga aylanadi. Chunki bu yerda tarixiy shaxslarni qo'shyapti. Napoleonning singlisi, u yoq bu yoq, bu yerda Auguste Rodin, Podin. Shu orqali ular o'zini bulvarini saqlab qoldi. Hozir ham bormi o'sha haykallar? Yo, yo'l tushgan ekan. Uni boshqacha ko'chirishgan. Bu savolni o'sha Barselonada bilib, shu narsani o'rganganimdan keyin o'zimga yozib olib kelib, sizlarga aytayapman. O, mana, Rovna
Ravna 45 dakika. Bu rekord 45 dakika devamında Avrupa'ya borganını etmeye çide oldu. Da, da, da. Demek ballarını el onklaman. Rasul 24'te 8 açıkım. Rasul bugün yaxşı istirak etti. İslom'da 7.1 açıkım. İslom 9 kalıyor. 2'den 3'te soruya cevap verdi. Bu tuğ yaxşı buldu. Ma'mur Xolmedov'da 7.5 açıkım. Oşa oşa. Üçünüz olsun yarım aldı. Hamda Mirshakar Fazilov canoblari 12.5 açıkı toplagan holda bugünkü oyunun g'olibiga aylanadi. Mirshakarni tabriklaymiz. Bu bitta mana g'alaba emas, bu g'alaba hammamizniki. Chunki sizlar yutqazdinglar, shuning uchun men yutdim, akalar. Ya pulni bo'lishamiz. Bu birgalikda jamoaviy o'yin bo'ldi. Qarang, pulni bo'lishamizmi? Agar oraylardan kimdir yutib qolsa, men yuta olmasdim. Sizlar yutqazdinglar, men yutdim, jamoa juda ham chiroyli ishladi. Bu hammamiz g'alabamiz, lekin yutuq meniki. Mirshakar, o'yinning so'ngida senga super o'yin taklif qilaman. Agar super o'yinda g'alaba qozonsang, mana bu 216 ming so'm pul. 432 ming so'm bo'ladi. Super o'yin qoidalarini tushuntiraman senga. Hozir rozi bo'lishingdan oldin. Faqat o'zing javob berishing kerak. Lekin bulardan bittadan so'rab olinadi. Bittadan so'rab olasan. Bittadan bular variant tanlab qo'yadi, sen o'ylaganingcha. Keyin 4 ta variant bor, o'zing varianting bor, o'shani bittasini tanlab berishing kerak. Davay, ketdik. Super o'yin bo'lsa, super o'yin. Davay, davay, davay. Davay, yo bugun men yutqizaman yoki Nozim uyiga pantersiz boradi. Agar yutsam pulni olib qo'yaman. Yetolaman-ku demaysizlar. Men pantersiga yetolaman. Muhtasham boshlovchi. Muhtasham boshlovchi. Agar super o'yinda yana shunaqa narsalar bor, men super o'yinda javob bera olmasa pulni olib qo'yish imkoniyati bormi? Pul umuman qo'lga tegmaydi. Ha, yaxshi. Roziman, ketdim. Sizga nima? Bo'lmasin. Kimda kimning ko'ngli bor? Qo'yavering. O'ylashim bir daqiqa vaqt beriladi. Ketdim. Jiqan, qalaq bermanglar. Yapon xalqi maqolaga ko'ra, qilich erkak kishi qalbi hisoblanadi. Oo. Savol, ayol kishi qalbi nima? Oo. G'ilofi soladigan. Ya, ya, ya. Endi o'ylanglar, oldin o'tiringlar, o'ylanglar, bitta varianti. Fikr-ku. Yaponiya. Bu Yaponiya. Men bilmadim, bu savolga alohida tayyorgarlik ko'rilgan, chunki ana ularda yutqizsa ham hech narsa yutqizmasdi, bu pulini asrab qolish uchun tayyorlangan savol. Demek kılıç erkek kişinin kalbi bo'ladi. Bunchalik oson emas. Ayol kişinin kalbi aytsak bo'ladi mı? Ya hoz bu yerda Mirshakar kasi. Mirshakar bo'ldi. Maslahat bermaydi. Siz nima deb o'ylaysiz? Muhtaram boshlovchi. Yapon barig emasmi u bor-ku? Ayol kishi qalbi gullaydi degan daraxti bor-ku ularda. Shoki va ip. Sanchi. Ayolniki zelin. Ashu qilich bilan tiq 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 tiq. Qo'qqa soladi o'zini. Tık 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 tık. Zelin. Zelin. Petrushka ukrop. Ayol kişinin kalbini. Teşhüsten ustayız bratan. Namıça arzon kalbi olmasın. Yapon makalını kıra. Erkeğinin kalbi kılıç. Ayolunki ukrop. Zelin. Zelin. Prosti zelin. Ne var bu şunu okun? Yaponya'da ne var? Vakit yapsın. Sakura var. Sakura var Yaponya'da. Ya ya ya. Olu bu şunu okun. Kılıç. Qin bo'lmasligi mumkin, lekin skripsi unchalik banalni savol bermasdi bu. Qin emas bu. Vafadorlik tam. Yo'q, ayol kishini vaqtimiz yarim o'tdi, yarim qoldi, 30 sekund yana qoldi. Biroz yo'q ham bera olmaysiz buni bir qadam yo'q. Yo'q ham bera olmayman. Hozir emas. Men o'zimga bugun, men o'zim yordamga muhtojman, yordam bera olmayman. O'zimga kerak. Hayotim. Qo'lmi, barmoqmi, bilakmi? Ipak deb qo'yma aytdim-ku, sholmi. Yaponlarda shol emas, Xitoyda. Xitoyda, shol Xitoyda. Yozuv ham, qog'oz ham Xitoyda hammasi. Shu degan joyimi? Yapon. Nima bo'lishi mumkin? Demak, javobni eshitamiz. Mani qarang, menda ikkita variant bor, sizga aytib ketay. Bir, ketishimdan oldin qilichni charxlay degani bo'ladi-ku. Charxmi? Ha. Balkim. Unaqa bo'lmasligi mumkin. Siz ham variantingizda ayting. Demak, yapon xalqi maqoliga ko'ra qilich erkak kishi qalbi hisoblanadi. Ayol kishi qalbi esa nima? Aka, charx dedi. Yo'q-da. Aytdim. Ot bilan yuring degandek bo'ladi. Mani savolim javobini aytib aytsangiz, tipa sana deb yutqizdim deysiz osonroq. Charx. Charx variantini qabul qilyapman. Demak, yapon xalq maqoliga ko'ra qilish erkak kishi qalbi, charx esa ayol kishi qalbi. Noto'g'ri javob, to'g'ri javob. Ayol kishi qalbi bu qilishdagi aks. Erkak kishi qanchalik o'tkir bo'lsa,
şaffof bo'lib shunchalik aksa. Tushunarlimi? Bermayman pul deb. Bermayman deb qo'ya qoling ya. Demak, o'yinimiz yakunlandi. Baribir ham Mirshakar o'yinimiz g'olibi, shuning uchun ham qasa chap qo'yaylik. Prosta pul bermaysiz, ha? Prosta pul bermaysiz. Ushbu pullar esa keyingi o'yinga fondiga qo'shiladi. Mana qarangta flash olib beringiz bu. O'yinchoqni o'zingizga birga olsang bo'ladi. Barchaga xayr, sog' salomat bo'ling. Pastdagi YouTube kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, do'stlaringiz bilan ulashing, hammaga tarqating. Bizaga bu kerak. Rahmat. Hammaga tarqating, lekin biroz so'rasa, biz tarqatmadik dinglar. Sen de yutqazdın.